muta d'accento e di pensiero, sempre una labile leggiadro viso, il fiato il riso e menzognero. La donna è mobile, qua più al vento, muta d'accento e di pensiero. E di pensiero. È sempre misero chi a lei s'affida, chi le confida, mal cauto il cuore, pur mai non sentesi felice appieno, chi in su quel seno non li va amore. La donna è mobile, qua più male vento, muta d'accento e di pensiero. E di pensiero. Nimaga biz bunaqa obrazda chiqdik hozir? Tushunmadim. Biz qayerdamiz hozir? Biz teatr bu. U qanaqa joy bu o'zi? Bu qanaqa san'at maskani bu o'zi? Mulla xayrulla. Men ochig'ini aytsam, yozgi ta'tilda Yevropada ko'p bo'ldim. Aynan, qayerda bo'ldingiz? Xo'p. Italiyada bo'ldim. La Scala teatrida hattoki qo'shiq aytishga muyassar bo'ldim. Rasa ishondim, rasa ishondim. Lekin men hozir qayerda bo'lganimni aytsam, aniq ishonasiz-da. Ani aytingchi. Men haligi katta teatrda bo'ldim. Qanaqa katta teatr? O'zimiz Navoiy nomidagi opera balet katta teatr bor-ku o'sha yerda. Barakalla, barakalla. Keling. Lekin shoshilmakka. Ana endi sizib ketadi studiyamiz. Ali aytadi, qalpog'imda kiysa so'yib ketadi. Bunaqasi kiysa sizib ketadi. Mayli. Degan joylarga yetishmayapti. Xo'sh. Qani, yigitlar, olinglar. Ali, hop! Barakalla. Xo'sh. Assalomu alaykum qadirdonlar, assalomu alaykum yoshlar telekanalining muxlislari, assalomu alaykum yoshlar oqshomini yo'qotib qo'yib yana topgan aziz muxlislar, bormisiz, omonmisiz? Hay, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 3 oylik tarabusda biz mana mazza qilib dam olib, to'lishib, ozgina vazn yig'ib, orcha vazn bo'lsa ham, lekin sizlarni sog'inib mana shu Yoshlar telekanalda yana yoshlar oqshomini boshladik. Jonli efirda hammasi bugun yana jonli bo'ladi. Biz ashaddiy muxlislarimizga alohida rahmat. Hali yo'qligimizni bildirishmadi, yo'qlab turishdi. Qayerdasizlar? Nima qilyapsizlar deb. Anvarga o'zining ishlari bilan band, men ham o'zim ishi bilan band. Xullas hammasi joyida. Siz gapni ochmang. Nimaga? Darrov yana gapimni bo'ladi. To'xtang. Biz bugun bayram arafasidamiz. Bayramdamiz. Bayram kunlardamiz. Bayram kunlardamiz. Yurtimizda bayram shukuhi shunday kezib yuribdi-da. Yozgi mavsumda qayerda bo'ldingiz? To'g'risini ayting. Yozgi mavsumda faqat ishda bo'ldim. İşte bo'ldingiz. Ammo lekin men yozgi mavsumda
hazırlaştım o. Lekin rostini hozir aytaman, men O'zbekistonimizni kesdim. Samarqand, Buxoro, Xorazm. Men Chimyon haligi Oqtosh demoqchi edim, siz yo'q, men davomiga o'zimizni Toshkent viloyatini ham kesdim, ammo lekin ochig'ini aytaman, juda ham mazza qildim. O'zi bizni jamoada siz bugun gapirmayman deysizda, lekin aksini qilasizda. Sizni mana shu aytmasangiz ham bilamiz, haligi Instagram, Facebookda haligi nima aytadi, story qo'yibdi deb. Tarix yaratib boryapti. Storiesmi? Stories. Tarix yaratasizda. O'shanda ko'rib bordim. Qayerda bo'lganingiz? Xullas, dam olish kunlari zo'r o'tgan ekan sizni. Mazza qildim, mazza qildim. Chunki bizni o'lkamizga yetadigan yo'q. Xullas, xullas, o'rtoqlar, gap endi xolosi. Yoshlar oqshomining 3-chi mavsumi ochiq deya e'lon qilinadi. To'g'ri, to'g'ri aytdim. To'g'ri. Bugun bayram. Bugun bayram. Yurtimiz mustaqilligining 33 yilligi to'yi shukuhi kezib yurt-yurtimizda ham yurtdoshlarimizni mana shu bayram bilan chin yurakdan ijodiy jamoamiz Yoshlar telekanal nomidan tabriklaymiz. Yurtimiz hamisha tinch, osmonimiz musaffo, xalqimiz faromon yashasin. Bayram bayram deb bo'lishi uchun nima qilishimiz kerak? Odatda mana ilgari osh-posh bo'lib qolsa mahallalarda haligi jarchilar bo'lar, to'g'rimi? Bu yerda jarchi kim? Biz ikkalamiz. Lekin ana ovoz qilib qiladiganlar kim? Sozandalarimiz, karnay, surnay, nog'ora, doira bazimi. Davr guruhi bizni 3-chi mavsumni ochib beradi. Qani qani to'yga marhamat.
E bunaqa musiqadan keyin oshig'ini aytish kerak. Olqish shu qarsaklar bo'lish kerak edi. Bittasi. Ko'ring, iltimos, olqish qarsaklar. Tanishtirdim. To'rt odam chadi. Hozir mikrofon olib kelib, aka yaxshi eshitildi. Yo'ram yo, keling. Hammalarga assalomu alaykum. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Assalomu alaykum. Yana bir bor. Pardozxonada ko'rishdik, bunisi hisob endi. Qayerda? Pardozxonada ko'rishdik-ku, endi bunisi hisob endi. Joningiz sog' bo'lsin. Do'ranbek, xush ko'rdik jonli efirimizda. Assalomu alaykum, rahmat aka. Va alaykum assalom. Mikrofon sal yaqinroq bo'lasiz. Xush ko'rdik. Rahmat aka. Salomat bo'ling. Charchat qo'ymadingmi? Yo'q. Xizmatlar bilan 50 xizmati bilan charchamayapsizmi? Voy, maza qilamiz-ku. Tanjoningiz sog' bo'lsin. To'y bo'lsin deymiz aka. Mana bugungi studiyamizda ham to'y bo'ladi. Chunki bizni aziz muxlislarimiz, ochig'ini aytaman, qanday to'y hasham qilishdan qat'iy nazar, katta to'y bo'ladimi, kichigi bo'ladimi, beshik to'ymi, xullas kalom har doim sizlarning xizmatingizdan foydalanishadi. Tomoshabinlar bilan bayramona kayfiyatda bir ko'rishib olasiz, tabriklab qo'yasiz. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, aziz muxlislar. Bayramingiz muborak bo'lsin. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Chiroyli bo'lsin, to'yli bo'lsa xizmat qilaveraylik. Joningiz sog' bo'lsin. Mana shunday tabriklardan keyin, talab qilmasak bo'lmaydi. Bizda reklama.
رحمت رحمت دورم به پنجان ایلا صحابت و عمر ایلا زابت اینه من سحنه گه چه قولم هم کتا رحمت بقالم هست تشریف ایلو چون کتا رحمت بز همکار لرمزه بار کرافیر سودا بیلگیسی من شو اجایب شریلیکلرنه سلانه گروه ایلا کتا بیرده قدسی کچی بگم بلن ایچی ده جدی هم کب شریلیلم مزده قلب استیمال قلب چای بلن شرین چای بلن مزده قلب guruhingiz bilan rahmat rahmat tashrifingiz uchun katta rahmat olqish qarsanglar bilan kuzatib qo'yamiz sog' bo'linglar omon bo'linglar rahmat tashrifingiz uchun rahmat rahmat omon bo'linglar anvar aka xo'sh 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 aytdik-ku to'y xizmat qilgandan keyin xizmatingizga rozi bo'linglar dedi-yu endi hech kim norozi bo'lib ketmagan bu yerdan o'zini yo'q rozi juzor kayfiyatda chiqib ketishyapti hamkorlarimizga rahmat deb baraka topsin baraka topsin endi bag'ri keng insonsizda uka bag'ri keng insonsiz o'zingiz ozg'in bo'lganingiz bilan bag'ringiz keng yuragingiz katta yuragingiz nimaga hozir bu aynan mavzu ko'tarilgan hayronman lekin mana kanda ustunda yangrayotgan paytda kichkina bolachalik yetishmadi bizda bilasizmi endi o'zim man toy bola borku toy bola toy bola bo'lib toy bola bo'lib oyoq kiyimlarimni kiyib nima deydi yog'och oyoqlarimni kiyib mana deb dado deb chiqsam bo'ladi 2 metr ham yurolmaysiz lekin yo'q yo'q 2 metr 2 metr ham yurolmaysiz men 2 metr yurolmasligim aniq ammo lekin 2 metr oldingi yiqilishim mumkin gapga ustasiz deb baribir siz qolingizda bordiz men gapga usta bo'lgan bilan paxta qo'yyotdi men ularga gapga ustasiz endi ukam menga qarangda menga qarangda men hozir siqib tashladingiz lekin qo'l manzi 11mi bu yo'q yo'q 11 emas bu tiski mayli endi yopishmagan yopishmagan narsa yopishib qolib turamiz menga qarang mikrofon bu mikrofon yo'q qarang e'tibor qilmayman bir narsa bordi askiya anaqa qiziqchilikni o'zini mutaxassislari bor to'ppa to'g'ri to'ppa to'g'ri siz teleboshlovchi man teleboshlovchi aktyorman siz ham aktyorsiz qachondan ko'chada ko'rganda artist deymiz artist kelyapti Masrur Usmonovga o'xshatishadi Masrur Usmonovga yashang Masrur Usmonov hozircha mana bitta ekranni sup qilib sehrgarlik qilib qo'ying sizga yoshlar oqshomi but manzili bor bizda telegram orqali hurmatli muxlislar hozir kelgan mehmonlarga savolinglarni tayyorlab turaveringlar lekin kimlar ekanligini bir necha soniya ichida bilib olasizlar mana ekranni pastga o'ng tomon pastki qismida paydo bo'ldi yoshlar oqshomi but manzili orqali telegramdan savollar yuborishinglar mumkin savollarni yo'llasanglar sizlarga ham alohida sovg'amiz bor mana shu ajoyib Crafer savdo belgisidan sovg'alar bor shuni jo'natamiz xohlasangiz kelasiz o'zingiz ham olib ketasiz savollarning eng zo'rlarini mana shu bugungi mehmonlarimiz aniqlab berishadi guldiroz qarsaklar sadosi ostida mana shu studiyamizga jonli efirimizga ajoyib insonni so'z ustasi aktyor aktyor kaskadyor kaskadyor sportchi sportchi eng asosiysi rejissyor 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 valijon shamshiyev taklif etamiz marhaba Rez rez bep turi rez. Biz yangi nima guruh paydo qildik. Xo'sh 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 xo'sh. Kar va naychilar degan. Kar ma'lum, naychi ham usta. Labay. Sur naychilar yo'qmi? Bor. Biz sur naychi qolib ketdi shakilli. Sur naychi. Urushda oxirida qolib ketgan askarlar bo'ladi-ku. Menimcha u xoda ko'tarib turibman o'zi. Ey, anoni. Xot, puflab, puflab anoni. Kanechidan pufmi? Ha, kanechidan puf mana. Yashay. Bu dardingiz ichingizda ekan usta. Ha, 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 ha. Keroroq olinglar, lab botiks bo'ldi. Bering, obsi, bering, obsi, bering, bering. Bering, bering. Bering. Rishodbek, mana aziz. Hali to'yligi bor ekan bular, hali bu. Aziz tomoshabinlar, sizlarga biz labning eng oson va arzon holati botiks qilish qanday bo'lishini mana Rishodbek bilan birgalikda ko'rsatdik. To'ppa to'g'ri. Agar bu ham yordam bermasa shu karzikaga borsanglar labni degan sir bor. Sariyom. Sariyom. O'shanda yesanglar ham bo'ladi.
Assalomu alaykum. Tungi oqshomda bizni tomosha qilib o'tirgan hurmatli aziz yurtdoshlar, teletomoshabinlar, yoshlar telekanalini ashaddiy hech qachon ayrilmas muxlislari, sizlarni bag'oyatda xursandmiz ko'rib turganimizdan. Sarvarbek To'ychiyev. Kelsiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Va To'ych xofizning nevaralari. Albatta. Ha, Abdulhay Abduqosim akamizni eng sevimli nevaralari Sardorini zurriyotlaridan. Yoshlar kanaliga nima deysiz endi? Hayronman. Yoshlar ichida qolib ketdim shekilli. Yo'q. Bo'lmasa yoshimizga yarasha ish qilib o'tiramizmi? O'z yosh bo'lmasa bo'ldi. Qas tarafga o'tirasizlar? Qas biri ma'qul? Dasturxon atrofidami? Ja, ko'z yosh qilishga yoshlik qilamiz. Dilshodbek, sizlar qaysi kuni dasturxon atrofi? Dasturxonimiz bo'lku. Oldin bir narsani men aytib qo'yaydi. Ana mana 20 kun rosa issiq bo'ldi-yu. Juda odamlar qiynaldi. Shuncha mana yoshlar telekanalini ko'rayotgan, faqat o'zbekistonliklar ko'rmaydi, atrofdagilar ham ko'radi. Hammalardan uzr so'rayman. Aybdorman. Men bilan juda charog'on bo'lib ketdi. Ki, topini ki. Do'ppisiz ham chiroylisiz. Harfini yetsiz, undan da chiroyli. Anjon aka. Qani Anjon, hozir aytaman, yosh kitobga berishadi, o'qib o'tiramiz. Qani kelinglar. Oho. Kelinglar. Sarvar bitta o'zi o'qib qoladi. Sarvar oldi men bo'laman. Bo'ldi. Men qarang. Men qarang, narsalarga tegilmaganiga bizdan oldin hech kim o'tirmadi shekilli. Ha, kallasi shunday jilayap to'plagan shekilli. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Xonandalar, sozandalar. Tumsizlar, bormisizlar? Asursizlar, hozir shimni o'tira qoling usta. Tumsizlar. Choyliga qara, mehmonlar choyliga qaray. Qarashni boshladim. Yo'q, siz borib, piyolaga choy qo'ying demoqchiman. Piyolangda choy bo'lib, lablaringni kuydirsam degan joydan. Siz ham qaynoq o'z ichingizda. Quyuring choy. Qaynoqlar ichida deyman. Ha, bu qaynoq bor ekan. Malaxon, Dushanbek xush ko'rdik. Shu vaqt bo'ling. Eson-omonlikda yetib keldinglarmi? Sarvarbek, siz qandaysiz? Tinchmisizlar? Tinchinglarni bizmadimi? Endi kimdir tungi vaqtda dam oladi. Yo'q, hozir agar biz mana shu yoshlar telekanalda paydo bo'lib odamlar tinchini buzmagan bo'lsak, bizi tinchimiz buzilmaydi, chunki bizi hayotimiz endi boshlanadi. Kechki payt san'atkorlik hayoti boshlanadi. To'ppa-to'g'ri. Ko'rdik. Men endi hayronam bo'ldim-da, to'g'risi mana biz kelganimiz xotirjam. Mana hozir og'ir bosib qo'shuvlar, endi kechqurun endi mana hamma yo balam-balam binolar bo'yapti. Kannesunni chaldirishingizni qarang, soat 10 dan keyin shunaqa ham bo'ladi men. Endi bizni ochig'ini aytaman, dasturimizda bu hali holvasi. Ha, yo'q. Karni surni ham tashrif buyurdi. Duxoviy orkestrini deymiz-ku, puflab chaluvchi orkestri, o'shani ham taklif etganmiz. Ko'pchilik hayron bo'ladi, nimaga kechki dasturimizga, dasturiylarga shunaqa karni surni nog'oralarni biz xushchaqchaqlikni yaxshilikni yaxshi ko'ram. Men yashiryapti. Bu hozirgi yoshlar bor-u, telefonni balosi bo'l, telefonni dardi uxlolmayotgan yoshlarni qo'rqitib uxlatmoqchi bo'ladi-da bular. Ko'p bo'ladi. Joningiz sog' bo'lsin. Ha, oldi hali uxlamasa ham bubu olib ketadi, soz kanne chop ketadi bular ekan. Yashang shunday. Yaxshi, yaxshi. Xo'p, biza bugungi mana shu ajoyib ko'rsatuvimizga, jonli efirimizga yana bir ajoyib ijodkorlarni shu vaqt xonandani ham taklif etganmiz. Shukrullo do'stimizni. Rahmat. Sabrli xonanda bu ukamizga. Said Nozim do'stimiz boshchiligida shu taklif qilingan bu ana shu ajoyib ansamblimizga. Sabrli deganda nima ko'rsatuvni oxirida ettirmoqchimisiz? Yo'q. Hozir hali tarafsiz qilib olishimiz kerak. Menami? Chaqirayotganda Dilshod aka ular aytdiki, bir ikkitasini urasiz. Menimcha uradigan odamim shu bo'lsa kerak. Uni kushoblab turing vali jon aka. Bizni kichkina tanafsiz bor. Shunchasini urib kelganingiz kammi endi? Endi gapira qoling endi. Mana shu gapni men ochmasam siz gapirmaysiz. Yo'q, chunki Turkiyada urganim sababi hozir nima uchun hozir hofizlar deb bo'lmoqchiman. Chunki ular ham turkcha aytyapti. Bu yerda faqat yaxshi kayfiyat, xushchaqchaqlik bo'ladi. Hech kim hechkimni urmaydi, faqat pozitiv. Pozitivga yana qo'shimchasi bor, bizda reklama. Pozitiv nima degan? Pozitiv.
ko'chada güzel kızlar içide yerini avaylab basıp oyog'ini uchida jonon tilar ko'chada güzel kızlar içide yerini avaylab basıp oyog'ini uchida ko'zida surmalar ajab nozik shivalar ajab nimchasiga yarashgan nozik tugmalar ajab ko'zida surmalar ajab nozik shivalar ajab nimchasiga yarashgan nozik tugmalar ajab ko'zlaring xumormi nozlaring ozormi senga savol bor go'zal sevgan yoring bormi ko'zlaring xumormi nozlaring ozormi senga savol bor go'zal sevgan yoring bormi sevgan yoring bormi birga o'ynasam jonim yonib ketmasmi qo'llaringdan ushlasam seni ko'ngling xushlasam birga birga o'ynasam jonim yonib ketmasmi qo'llaringdan ushlasam o'tib turgim ko'chamdan kunduzi yo'q kechada salom bersang yetadi tillaringni uchida o'tib turgim ko'chamdan kunduzi yo'q kechada salom bersang yetadi tillaringni uchida ko'zlaring xumormi nozlaring ozormi senga savol bor go'zal sevgan yoring bormi ko'zlaring xumormi nozlaring ozormi senga savol bor go'zal sevgan yoring bormi sevgan yoring bormi Shovoz xoronda Shukrullo Salimboyevga alohida rahmatlar. Va men do'ppimga sig'mad, kallamga sig'matdi, shuning uchun do'ppini yechib qo'ydim. Qanday bastaladingiz bu qo'shiqni siz? Endi birinchi marta bu narsaga qo'l urganimda rahmat. Kechasi uxlab yotib tushimga sevgan yorim kirdi. Mana misol uchun asosan shiqildoq juda bir bezadida shu nimani. Ha. U ham tushiga kirdi. Aynan shu shiqildoqni ko'rganimda cho'chib uyg'ondim. Qarasam yangi tug'ilgan farzandim shiqildoq o'ynayotgan ekan. Keyin tushingiz bo'lgani uchun shukur dedingiz-da, keyin bu qo'shiqni Shukurjon aytdi. To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri. Bunaqa tushga shukur qilish kerak dedim. Baraka topdingiz. Shunaqa bo'ldi. Sizga oxirgi paytda siz olimlar qayta o'rganish kerak. Siz bir qanaqadir noyob shaxsga aylanib boryapsiz, Shotbek. Yo'q, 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 menga qarang. Siz mana qo'ying. Siz o'zingizdan gaplashaylik. Ha, meni. Men boya bir bunday aylantirib o'tib ketdim. Boshlovchilar hech narsa deyishgani yo'q. Turkiyaga borib keldilar, qanchasini urib keldilar dedim. Umuman nol. Sizga qarashmadi ham. Yo'q, biz bularga gap bermayapti shu o'g'il. Yo'q, o'sha boshda san'atingiz bizni lol
qoldirdi-da shu jiyib turibmiz shu shama shiqildona boshlanib ketdimi deyman hammasi. Endi hozir endi sal shu ishlar kamroq, to'ylar kamroq. Bu Shukurjonga nam yo'q edi. Mani ham qo'shasiz degan shaqillatib yuramiz biz ayollarda nima qildi? Yo'q, yaxshi bo'ladi. Bu Dilshod nafaqat shiqildona shaqillatadi. Mana turgan nima deydi? Zarbli cholg'u. Asboblarni ham chalib tashlaydi. O'rinlarga qo'shiq ham yetiramiz. Bemalol. Tirichilayib yo'q. Skripka ozgina rep qilsak, o'l dah kelib turibdi. Sarvar aka, sizning nima hunaringiz bor? Aka, jimgina burchagiga o'tkazib qo'yamiz. Kafilchi bu. Kimchi? Kafilchi. Xullas. Sarvar Amerikaga borgan. Amerikaga borgandan keyin 3-4 kun bir Zaparjon degan do'stinikida turgan. Zaparjon aytganki, bu yerda turmaydi endi. 1-2 oyga kelgansan o'zi. Biriksa pul ishlab ketgan debdi. Shu bilan keyin bo'pti, bizga ish top deyishibdi. Xullas bijoyda kafil urish kerak ekan, ikkita og'aynisini olib borishibdi. Aytibdi, bitta og'aynisiga kafilda ishlaganmisiz desa, yo'q, men san'atda yurgan bo'laman, men kafil bunaqa narsalar bilan ishlamaganman debdi. Ikkinchisidan so'rabdi, yo'q, men ham san'atda yurganman, kafilda. Bu yoq kishimga kelibdi Sarvarga. Siz kafil ha, men bu yoqqa kelguncha faqat kafilda ishlaganman debdi. Yo'q, aytib bering. Bu ham gapirib bo'lmaydi o'zi. Kafilini olgandi. Etaqa. Bo'ldi, bu yetib bo'ldingku, hammasi bo'ldi, shunday etaman deb keluvdim. Kafilni yopishtirdingizmi? Kim o'tdi, nimadir qilib? Ya, endi amalladik, vaziyatdan chiqib ketdik-da. Xullas, bu endi kafilchiman dedi-yu. Ikkinchi etajga chiqib kafil olib chiqin debdi. Hozir 60-60 kafillar endi bizda hozir endi yaqindan chiqdi-ku. U paytda faqat bizda haligani nima 30ga 10mi? 15-20 30ga 5. Shunaqa bo'lamidi? Mana o'shaqa kafil bo'lgan. Hasiz mutaxassis kafil bo'yicha. Bu faqat 3 taqa kafilni ko'rib borgan-u. Borib rosa qidirgan, topa olmagan. Keyin u olib chiqmaysanmi desa, kafil dedi, kafil yo'q-u bu yerda degan. Amana turibdi-yu degan. Shunda bitta pochkasini ushlab ko'targanda beli qirs qipti. Men ishdan bo'shadim debdi-da, pastga tushib turgan ekan. Ana bundan oldingi ikkitasi davno bo'sha bo'lgan ekan. Eng mazasini aytaymi? Kechgacha o'tirib, ana bola bitta o'zi hamma ish qipti-da, uyga qaytib kelayotganda bizani oylik nima bo'ladi deyishdi. Ulam so'rabmiz biz. Ashini aytaman deb keluvdi. Sarvarga ruxsat bersanglar. Sarvarga ketalam qo'shdi. Bo'ldi, tugadi buni gapi. Sarvar aka, hozir ustozlarni esladi u alakam bilan Amil Qosim To'ychiyib esladilar. Bundan oldin sam bilan yo'lda eslab keldik. Hali Jo'raxon aka, Ma'murjon akalar bir joyga istiqomga borishsa bir 40 tacha ashula tushibdi deb alaka. Charchab ketishgan, endi bir-biriga qarab Jo'raxon qani endi shu yerda bir shogirding bo'lsa deb qo'lingdan bir tambir olsa deb bir ikkita narsa etsa kelib bir choy poy ichib olsa qani deyinsa o'sha paytda Mutal degan shogirdlari bor ekan, o'sha paytga kelib qopti haligi paytga. Kel Mutal, u soz ol, bir narsa et, bizni bir peli choy ichib, nima et, to'ychakani bayotini etish bo'yi, vasl qadrin haj, ilan bemorda boshlab qolsalar, bir payt hali istiqomda yirqimlab qopti-ku. Istiqom tarqab ketgan, subhanalloh, odamlar tarqab ketib bo'lib, oradan 2 hafta o'tgandan keyin Jo'raxon aka bilan Ma'murjon aka bir joyga borib, boroq qo'ysak qadamchi yer qonlab qolsa Jo'raxon aka aytayotganmiz. Mutal qattadir bayotda aytayotdi ya dedi. Baloxon, kayfiyatlaringiz qanaqa? Kayfiyat xudoga shukr. Turkiyaga nimaga bordingiz? Nimalar qilib keldingiz? Sababi nima Turkiyaga borishdan? Nani urdingiz-di? Yo'q, endi men Bitta betta uchini eshitdim-da, nimadirlar bo'lib chempionlar bo'lib qaytib keldi. Ha, sahnani. Ha, mana, uzr. Lafoyan tayyorlash. Gapiraverasiz, sharqlab turing shuni qani. Ha. Turkiyami bu? Ha, Turkiya. Bu xo'jam 8-dan Qorabelbog' sohibi ustozimiz Sensey Xo'jam Qul Xo'jaqulov. Ha, ustoz endi o'rgatyaptilar. Kata va Kumite bahslarida o'sha yerda qatnashdim. Xalqaro turnir bo'ldi. Turkiya mamlakatini Bursa viloyati bu. Bursa viloyatini Gemlik degan shahri. Gemlik degan shahrida shunaqa bir musobaqaga bordim. Mana menimcha mana bu ha. Bu shalik katta bahslarda qatnashayotgan musobaqamiz.
Oylma Alaxon. Shunaqa. Nechta davlat ishtirok etdi bu musobaqada? 16 ta, 17 ta davlat ishtirok etdi. 17 ta davlatning orasida O'zbekiston vakili bo'lib o'ziz ham ishtirok etdi. Natija qanday bo'ldi Valijon aka? Natija. Bor Kata bahslarda 2-chi o'rinda oldim, Kumite bahslarda 1-chi o'rinda oldim. Vo! Qoyil, qoyil. Valijon aka, u Kata bahsiga 1-chi o'ringa chin kelmagan ekanmi? Yo'q, kechirib qo'yasiz mana. Ha, nechta odam turgan bo'lsa, mana shu yerda deyarli yarmi men bilan olishdi. O'zlarga tomoshabinlayapmi? Xo'sh. Agar imkon bo'lsa rejissyorimizdan iltimos qilardik, mana qo'limdagi mana shu medallarni operatorlarimizga, tasvirchilarimizga yordam berib yuborish olinglar. Birdan olibsiz-da. Ha, birdan olardim-da. Xo'p, qo'limdagi medallarni tomoshabinlarimizga aytib o'tsangiz, bu nima medal? Bunisi o'sha Kumite bahslarida olgan qo'lga kiritgan oltin medalim, bunisi esa Kata bahslarida qo'lga kiritgan kumush medal bo'ladi. Endi nima deydi, hozir ham hali to'xtayotganimiz yo'q. Hozir mana Armanistonda Yerevan shahrida bo'lib o'tadigan Viskef yo'nalishi bo'yicha shu musobaqaga qatnashadigan harakatlarni qilib turibmiz. O'zi chegarasi bormi Valijon aka? Qatnash. Karateni yaxshi tomoni shuki, yosh chegarasi yo'qda. Mana 35 yoshdan 40 o'shaligi 18 yoshdan 38 yoshgacha va 38 yoshdan 44 yoshgacha va 44 yoshdan 55 yoshgacha, 55 yoshdan yana yuqorilari ham borda. Sizni tasavvur qilmayman, 80 yoshda ham bir ani men chiqib ketdi Instagramda cholimda yuradik mana qilib. Ko'rdingizmi shuni? Ha, ko'rdim. Uchtaqa bo'lib qolibsiz ish qilib. Yo'q, endi uni bilmadim, endi qaysi darajada odamlar ko'rdi, lekin niyat turibman bir bir yoshlarga borganda ham sakrab sport bilan shug'ullanib yurishni niyat qilib yurdim. Salto otib turasiz haliyami? Ha, har zamonda salto otib turib. So'raymi, so'raymi? Shu salto degan so'zni bermang hozir valiga. Nega? Iltimos. Yo'q, hozir qilib bering deb. Yo'q, hozir valiga aytsangiz qilib beradilar. Qilib beradilar. Men sizga shirinlik qiladi. Chunki men Mirzo teatrida ham gastrolda yurganimizda to'g'risini aytaman. Valixon hozir endi ancha nima deydi, ancha to'lishganlar, kuch quvvat yana ham ko'p ulg'ayganlar, ulg'ayganlar, ulg'ayganlar. Endi ulg'ayganlarmi? Ko'rinib turibdi-da. Salto nima qilib beraymi o'rnalariga? Dilshod. Yo'q, Dilshod. Emas. Bu studiyada salto qilmaylik. Dilshodbek, saltada sakralar dumalanmaydi. Dumala salto bo'lmaydimi? Yo'q. Kaskadyorlik kirib qoladi. Mayli. Masi Dilshod, bir narsa aytaman. Mirza Kamillar Mirza teatrida o'sha gastrolda yurganimizda endi undan ham baqvatroq edi u biz. Endi men nimagadir valini menga kuch yetmaydi derdim-da. Ochig'ini aytaman, kurasham tushganmiz. Endi karateyga anaqamiz yo'q edi, suyemiz yo'q edi, lekin haqiqatdan vali shukr akam yordamida mana adargan. Rostdan. Hozirchi. Endi hozir men o'zim adarilib beraman yonda. Bunaqa qiz shukr akam yordamida deganda ikkalasini qo'shib og'dirdim. Lekin degani torsam orqasidan bitirgan. Antarish. Ba'zanchi mana Dilshod aka, Valijon aka hozir o'zida ham ba'zi harakatlar tomoshabinlarga sal erish yoki bachkana tuyulishi mumkindek ko'rinadi-da. Tomoshabinimizdan bir savol tushgan shu mavzuda. Endi umumiy qilib beraman. Bachkanalik deganda o'zi nima? Ko'z oldiga kelinadi. San'atkorlar buni nima deb tasavvur qiladi deb so'rashyapti. Kimdan boshlaymiz bu savolga javob? Siz boshlaysiz. Avvalo bu savolni bergan insondan bachkana degan so'zi o'zi nima? Ma'nosini biladimi? Agar bilmasa, bachkana degan so'zi ma'nosini men yaxshi bilaman. Shuni aytib qo'yaman. Bu ikki bo'g'inga bo'linadi, fors tilidan olingan. Bach, bacha. Bu yosh bola. Kana bu ish. Yosh bolani ishi, yosh bolani qilig'ini qildi degan ma'noni bildiradi. Demak, o'sha yosh katta inson o'ziga yarashmagan yosh bolani ishini qilib qo'yishi mumkin degan ma'noda keladi. Bir xilla bachkanani juda bir yomon-yomon yo'nalishdagi o'yib yuborishadi. Bu narsani savol berayotganda bundan buyon shu muxlislarimiz bilib olsa yaxshi bo'ladi. Undan tashqari yana bitta narsani tarjimasini topganman. Mardikor. Mensimasli yo'nalishda mardikorga murojaat qilinadi. U ham ikki bo'linga bo'g'inadi. Bu ham fors tilidan olingan. Mardi erkak, kor ish. Erkakning ishini qiladigan odam degan. Ana. Ana. O'shaning uchun. Ha, endi aminga ta'kidlash kerak. Yana bitta so'z. Domla.
Bir yuridik institutda o'qiyotganimda domlaga nima savol bor, mana shu mavzuda deyurdilar-da. Domlaga nima savol bor, domlaga nima savol bor dedi. Endi so'z ustasi bo'lganimiz uchun biz so'zlar ustida ko'p ishlayapmiz-da. Menga aytishdiki, domla dedim, Valjon Shamshiyevda domlaga savol bor ekan dedi. O'rnimdan turdim-da, savol yo'q o'z kallada. Hali ustozam, xo'sh, domlaga nima savol bor dedi. Domla dedim, domla degan nima degan dedim. Desam hamma kulardi-da keyin. Bilmaysizmi, o'qitadigan ustoz, o'qituvchi bor, ustoz bor, boshqa u so'zlarni ma'nosi bor. Domla degan dedim, fors va arab tillaridan olingan ekan dedim. Dom bu tuzoq. O'z domiga tortdi degan ma'noni eshitganmisizlar? Hozir faqat ummonlarga nisbatan ishlatiladi, o'z domiga tortdi. Oldin tuzoqlar yer kovlanib, ustiga shoxshabba qo'yilgan, o'z domiga tortilgan, u tuzoq bo'lgan. Dom la degani la ilaha illalloh, unga teng iloh yo'q, ya'ni yo'q degan so'zi. Domla degani tuzoq yo'q degan. O'z kasbida tuzoq yo'q inson, shu o'zini kasbini mustahkam o'rgangan inson domla darajasiga ko'tariladi. Sizdek o'z kasbini ustalaridan, so'z ustalaridan savol berib, javob olib qochish kerak ekan-da. Qochish kerak. Chunki bugun ma'lumot ko'p olyapmiz, hali bunga ulguramiz. Yo, yaqin kelyapman. Savol bergan odam ham ketdi. Qochingsiz. Bu qochdimdi. Savol bergan odam hozir uxlayapti. Qochishga sabab bor, chunki hozir bizda yana ozginagina tanaffus e'lon qilishimiz kerak bo'ladi Yoshlar telekanalida. Reklama. Uzr, bir narsani so'rab olsam, reklamaga xalaqit bermayapmizmi biz? Izhor qilgan edim qo'lin tutib, dimog'imda sochlarini hidi qoldi. Quvongandim labda bolin ichga yutib, lablarda lablarimning izi qoldi. Uchrashgandan termulardim ko'zlariga, erkam deya suydimmi men, bo'salarim xumoridan kuydimmi men, lablarida lablarimning izi qoldi. Endi uzoq cho'zsam qo'lim yetmaydigan, sog'inch bor yuragimdan ketmaydigan, bir kunim yo'q eslasam oq yutmaydigan. Izi qoldi.
Mirziyoyev ijrosidagi ushbu izi qoldi nomli qo'shiq bugun bizning jonli efirimizda premyera bo'ldi. Buning uchun alohida rahmat. Endi mavzu juda ham nozik ekan, qo'shiq mavzusi. Arzon pomada surgan qiz to'g'risida ekan. Yo'q. Izi qoldi deyapti. Labimda labini izi qoldi. O'sha arzon pomada pelida ham qoladingiz. Yo'q, peli chatoq qizniki. Ana. Sabab tishlab olgan labini. Ana. Qon talashib qolgan. Endi to'g'risida nima deydi hali qo'shiqlar ham ajoyib. Ustoz Oda asga kim kelib qoldi? Har joyga do'ppini kiyib oling, do'ppini kiyib oling. Do'p, do'p. Ustoz Oda, anjancha, ustoz Oda. Pandemiyadan qancha qiynalib qoptilar shekilli. Juda. Endi katta-katta ustalar o'tib ketgandan keyin ham qolgan avlodga qiyin bo'lar ekan. Ha, tuni o'kinimda e'tibor bersam, kissasini ko'vlab qo'liga bir hovuch tangani olibdi-da, ashula aytyaptilar, mayda deb. Ashula payroni boshladingiz. Ashula payronilik. Siz katta ashula qilsam xafa bo'lmaysizmi? Oho, baqirtirasizmi deyman. O'zim chaqirib olaman, yo siz keling, yo o'zim boraman. Boshlandi, hurmatli tomoshabinlar, boshlandi. Eshitamiz. Qarab turib, bularni obro'lariga ham e'tibor bering-da. Qayga borsa g'oz yuradi boshda debdi o'zbegimdan. Dilshodbek. Labbay. Do'stim siz. Ha. Optovdan saqlayman deb soyaga olib qo'yibman bu yo'q. Ikkalanglar ham kelaverasizlar. Ha, men ham tayyorlab qo'yganman sizlarga yangi. Ha? Ko'k jigili, ko'k jigilida. Aylantirib kelaman bir shahar. Tag'im ko'k jiguli urib olib tepasida turmaylik kelamiz. Nima deb? Ayb sendami, ayb mendami? Shodbek. Anvar akamma qaray turishini. Ha. Boya kelganda qo'lini cho'zibdi. Ha? Buzi qo'lmidimmi? Yo, kishimi babichkalariga qarab bitta qo'shuv esimga tushib ketdi. Qanaqa edi? Ko'chamdan jonon o'tganda. Qopizni qaray, chiroyli so'z aytdilar. Bildingizmi? Ha. Quloqiga qalab pichirlayapti. Nima deb? Jonon bo'laman deb. O'tgan safar menga boshqacha pichirlodi. Haykal akam o'ynasam. Sizni to'pida ko'rmagan ekan, menga qarab yana pichirladi. Nima deb pichirladi? O'xshaydi-ku deydi. Opizga qilayotgan askiyingizdan malomat qilib qoldilar. Ha. Ha, tinchlikmi desam, eshigini bilmay ochdim deydilar. Ancha yildan beri hofizlik qilib yurgan ekan. Omad hammaga har xil keladi-da. Sal omad chopmab chekdi, menga kelib topmadim deyapti. Yana boshqatdan so'radim. Ha? Nimani aytuvdi, aytmasmidim dedi. Qo'shiqlarimiz zo'rligini qarang, mana ko'rsatmasin. Qo'shuvga ham shukrullo ukamizni Muhor akamni xoli qilib, Alloh rahmatiga olsin, qo'shuvlarni maza qilib ijro etadi. Yaxshi. Men shu yerda bir haqiqatni aytaymi? Ayting. Men Muhriddin Xoliqovga navara shogird bo'laman. Ana. Muhriddin Xoliqovni birinchi shogirdlari Ahadjon To'laganovni, Ahmadjon To'laganov farzandlari meni ustozim bo'ladilar. Shu qo'shuv yo'nalishda shu insonni potaxalarini olganman men. Muhri akaga navara shogirdman men. Bo'lmasa bular bemalol xohlagan odamini ko'chada to'xtatib gap olsa bo'lar ekan-da qizlarga. Ey go'zal so'zlari asal. Bo'ladi. Faqat orqasidan xato bo'ldi, xato bo'ldi. Hayotda ja xato bo'lsa, naqar aytaverasiz, qiz bola ekanlar soy bo'ladi. Kincha ham qo'yaverasan. Ha, doro kinakar. Yo, kincha ham bilarlar. Said Nozim? Kincha ham bilarlar. Bir isbotini ham qilib bering, shu mehmonlarimizga ham bir xas tilda qo'shuv yana bilarlar, turk tilida bilarlarmi? Turkcha, Azerbaycan. Turkcha, Azerbaycancha, Hindcha. Hindcha. O'zlarini tillichlar tillarini qirganmi? Bo'lmasam shukrlar. Muhor akamni repertuarlaridan bir Muhor Xoliq repertuaridan eshitamizmi yoki chet til repertuaridanmi? Ustoz qo'shuvlaridan. Ustoz qo'shuvlaridan. Boringizga shukr. Xulosa tutamiz bo'lmasam. Boringizga shukr.
saçları dingizli topar mı? Alamda dingsiz ne topar mı? Uzun mu yukatsam yukat bir gün min seni topar mı? Uzun mu yukatsam yukat bir gün min seni topar mı? Salimboyev ijrosidagi barakalla. Ushbu jonli ijrodan faqat maza qildik. Maza qildik. Boshida hinchi ohang bilan boshlandi, sezdinglarmi? Qanaqa? Hinchi ohang bilan boshlandi. Men nazarimda hali Sarvar akam bilan eshitib o'tirdi-di. Muhriddin akam o'zi ko'p qo'shuvlari hinchiga zo'r tushardi-di. Qayta jonlandi, yana sochlari dengizni toparman. Olamda sen sizni toparman. Boshqa nolalari bor edi. Aytdingiz mana. Yo yo, men o'zi kincha boshlaganlarni bular yonlari bo'lib aytaman sizlarga. Ovozi diapazoni lekin juda baland ekan.
sizga moslab chalish yo'q. Men ular bilan birga o'zimcha etib ko'rdim. Balan. Sizga moslab chalish diapazon balan ekan. Siz o'zingiz Yaponiyadan boshlang. Diapazondan o'zi. O'z pazoningiz deydi diapazon. Yordam beraman. Yo, mani diapazon uchligimda grijam bor. Hozir mumkin emas. Bo'ldi, tushunarli. Tushunarli. O'zi bugun Anvarga e'tibor qilyapsizmi? Yo, keyin ertaga yana gap bo'ladi. Yoshlar oqshomiga keldi, Dilshod zo'r etib qo'ydi. Undan keyin shukr ashular yemay qoldi. Menga kerakmi? Deb reklama deyapmiz. Men oldim ekan aka. Yanami? Yo, bashi sizni va qo'shayichingizni reklama qilaman. Reklama degan ko'rsatuvga keldi u. Prosta orasida yoshlar oqshomi qilib turamizmi? Yo. Men qarang, ayting, ajabmas ko'pchilik qo'shiqchilik tashavorsa. Mana qo'shiq. Agar siz aytmasangiz, men aytaman hozir qo'shiqni, hamma tarqalib ketadi. Valijon aka, mana dardim. Men dardimni ochib yubordinglar. Mana hozir endi aytaman endi mana. Bu haqiqatni aytishim kerak. Hurmatli aziz yurtdoshlar, bitta narsani ayting. Men O'zbekiston xalqida juda millionlab odamni hayotini saqlab qo'ygan insonman men. Qanaqa? Mana biz birga edik. Men tibbiyot akademiyasiga kira olmaganman. Baraka topdim. Bo'ldi, tushunarli. Hurmatli tomoshabinlar, yana qisqagina tanaffus e'lon qilamiz. Yoshlar telekanalida reklama. Yo'g'i? Yoshlar telekanalida Yoshlar oqshomi dasturi davom etadi. Biz o'z sayyoramizga qaytib keldik yana. Bu yerda sayyoramizda mehmonlar bor. Sarvar aka To'ychiyev, Dilshod aka Musabekov hamda Valijon aka Shamshiyev va albatta biz xonandamiz Shukrullo Salimboyev. Xo'p, Valijon aka deyishga sal qoldi. Anvar aka, shu ko'rsatuv boshida bitta savol berdingizda, aniqroq bitta zo'r mavzu ochdingiz. Qanaqa mavzu? Aktyor deb e'lon qildingiz mana-da. Ha, to'g'ri. Mana hozir teleboshlovchi, teleboshlovchi. Teleboshlovchi. Aktyor chiqarib ekan menda. Oraladigan narsani keyin kelish bo'lasiz. Yo'q, kelish bo'lmaydi. Reklama kelib qoyapti. Anaqa gapiraylik biz ham. Yo, men hozir mana sizlarga savol. Dilshod Dizayn jamoasining konserti qachon boshlanadi? Dizayn jamoasining konserti, xudo xolisi, 9-dekabrdan 16-dekabrga qadar, xudo xolisi, Xalqlar do'stligi san'at saroyida bo'lib o'tadi. 16-da konsert tugashimiz bilan biz estafetani Mirzo teatriga topshiramiz. Mirzo teatriniki qachon boshlanadi? Mirzo teatriniki, xudo xolisi, 1996-yilda boshlangan. Boshlanadi deyapti-da, boshlandi bo'ldi. Konsert, konsert. Tezroq eting, reklama ketib qoladi. 17-dan boshlanadi, lekin qachon tugashi noma'lum. 5-6 kun deyishgan, yana bu paso bu qolaveradi. 17-dekabrdan 19-dekabrgacha. Yo'q. 20-21. Kelishib olinglar, kelishib olinglar. Sizlar o'zingizlar kelishib olinglar, rostdan kalendarni ochib. Yo, biz kelisha olmaymiz. Haliga konsertimiz aloqada. Chet elga uchib ketadigan bo'lsangiz, orqasini hali ochiq qoldirasiz-ku. Xohlagan payt qaytadi. Mirzo teatriniki ham 17-dan boshlanadi. Band qilib qo'yilgan qolgan kunlari. Bu yo'g'i ketdi. Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Qorbobo charchagan kunligi to'xtaydi o'sha kun. Shunaqa. Sarvar To'ychiyev konserti qachon bo'ladi? Ye ana. O'tib ketib bo'ldi-yu. Baqadi. Bizlarniki o'tib ketib bo'ldi. Qotillik o'tgandan keyin konsert ham o'tadi. Ya Sarvar akani konserti doim ko'rganingizda konsert boshlab bera oladilar-da. Ha, eskidan tarixdan gapiradilar, mana ustozlardan gapiradilar, doim bir yangi voqealarni gapirib beradilar. Sarvar aka baraka topsin. Ha, voqealar juda ko'p. Va bekorga endi hozir kino mavzusini ochganim yo'q-da, o'sha hali aktyorlikni. Sizku ko'p kinoda o'ynagansiz, menimcha hali yana kelajagingiz oldinda. Menda aktyor chiqarmikan? Valijon aka, Dilshod aka. Ahad qayimdan chiqqansizlar, chiqmaydim. Chiqadi sizdan. Nima deganingiz? Men bekor kino mavzusini ochganim yo'q, chunki hozir tomoshabinlardan taklif tushdi. Boyiga qo'shiq to'g'risida payroqga qo'shimcha ravishda kinoni ham bitta payroq qilib berasiz deyshapti. Kino mavzusida. Kino payroq. Yo, yo, yo. Eng qizig'i kino payroq. Obrazga kirishdi. O'ylab olishdi, o'ylab olishdi. O'ylab olishdi. Shu vaqtda o'zini o'zi ko'p joy hal qilib qo'yadi, ko'p narsa. Bizaga farqi yo'q. U kino payroq ham, payroq ham quvuramiz. Endi payroqlarimiz mahallada duduvga bo'lib ketmasa bo'ldi. Unisi mayli, u kuyov olib turib, meni yonimga burnini tiqib gapirdi. Sizlarga maqtangim keldi. Fillar meni do'stlarim. Ana qarsiga bilan. Nima? Kinchadan nola qilsam, menga qarab malomat qilsa, ma'mulaga qarab yana qaytarib malomat qildim.
Çünkü gidiyor ki pülünü alıp koyuyor, hammaga maqtandim. Bana day dedim. Rahmat, rahmat. Bana bozu boyta amiri yonib yonib qarab bulagibdi, savol bermoqchiydim. Ahmet qayer dedim. Yaxshi kinolarni ko'rgansiz, savol aka. Juda ko'pini ko'rganman. Men bilan ham kino o'ynamagan ekansiz-da. Men kino o'ynasam nima bo'lardi? Ichki yo'q bo'lardi. Yo'q, hozir ikkalamiz suhbatimizdan bizni ko'rib turgan tomoshabin kim jinni deyapti. Sal ixtiyotroq bo'lib askiya qiling malakamga. Nega? Men boytamir bosib o'tiribman, 9-inchi sotilmasin. Dushod bey, zo'r kino olib chiqadi deysizda. Yo'q. Ayniqsa mana shu turishingizga ikkita odam qo'shsam qaysi kino olib qo'yaman? Qaysi kino qilasiz? Ushbaqaloqda. Ya Anvar aka, mana Xayrullo. Xayrullo. Xayrullo jon, mana siz xudo xolasa 3ta bo'ldingiz, siz 4ta bo'ldingiz. Xopizlarda yana 3ta odamni tikka turg'izib qo'yib, men tursam 7 haykal bitta kal bo'lamiz. Siz ham bir eski kino qilingmi? Eski kino. Yaxshi bo'ldi, mana shu olganingiz to'pingizni. Ha. Hammaga maqtanaman. Ha, ha. Kalkatovskiy deb. Mamutning boshlovchi ketdi. Kelgindi kelin ekan bu. Yo, menimcha kelgan tomoniga ketchakli bu toliki yo'q. Hallo, toliki yo'q rostdan. Tomoshabinlar menimcha buni temir xotinam deb o'ylayapti. Ha. Boringlarga shu yerga. Siz Turkiyaga borib kelibsiz-a? Borib keldim. Dilshod ham Hindistonga borib keldim men bilan. Ha. Ha, hammaga kelib maqtandim. Nima deb? Mana olib kelgan bobbiyim shu dedim. Turk seriallari to'g'risida gapirdingiz mana biza degan haligi ko'pchilik turk seriallarini ko'rib ja kasal bo'lishdi-yu. Shunaqa shunaqa. Hattoki bizadagi echki emarlar ham turk seriallarini ko'ribdi-da. Mani echki emir deyilayotgan ekan hozir. Nima? Siz boshlovchisiz ham askiyaga qo'shilib turavering. Mana bizni ko'rib turgan, sizni ko'rib turganlar tan sizga qarab turib chaynda qolgan guldimasin. Ey mayli. Lekin ustozoda boya yurishingiz yoqdi menga. Ha. O'zingiz tashab-tashab salloqlarni yuryapsiz. Men endi to'g'ri asl toshkentlik emasman. Lekin endi ancha Toshkentga moslashib qoldim. Tanish bilishlarim ko'p. Ichki ishlardan pensiyaga chiqqanman. Ha. Shuning uchun ertaga mana bemalol Toshkent ko'chalarida yuraverasiz. Albatta. E'lon qildirib qo'yaman. Hamma shofyorlarga e'lon qildirib qo'yaman. Diqqat, yo'lda toshbaqa deb. Ya, baya qaranglar. Boshlovchiga meni rahmim keldi. Oyoqlari og'rib ketdi. Nimaga? Ruxsat berasizlarmi? Nega? Kamney muxtar. Stolda chiroyli narsalar turibdi, aval aka. Ha, turibdi, qarang. Hozir ichkaridan bahora tortiladi. Ha. Bitta kosasini ustingizdan quyib yuboring, hammaga maqtaningmi? Nima deb maqtanasiz? Bahora shu yiliydim. Ha, ana ko'rdingiz. Bu yangi kinolar chiqadi bundan. Ha, yangi. Yangi kinolar chiqadi. Ya, baraka toping. Undan ham xursand bo'lavering. Kinodizni kinoy qilmayman. Ha, kinoy emas. Ay, siz nima qilsangiz ham men rozi bo'lib turaveraman, chunki taqdir zarbasi bu yog'i. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Hala, bu yoq keldi. Ya, katta keldilar. Toliq yo'q keldi. Toliq vaqt keldi shakil bor. Shukrullohdan bir hinchami turkcham qo'shuv tinglaysizmi? Yo, bo'lmaydi, kelinglar qo'zg'alon olib qoladi. Ana. Poy Jimmy. Yo, hincha yaxshi bo'lardi, bir chet elcha bo'lsa, o'zingiz xohlaganingizni. Qaysi bir qaysi millat qo'shig'idan aytasiz? Indiska aytaymi? Hincha. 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 O'zi ko'proq ayollar falset aytadi-yu, shunaqa yaxshi tushunadi. Hozir o'g'il bolalari bo'linmasini aytib beraman. O'zi ayollarki ham bo'ladi-yu. Manda hozir ovoz undaqa holiga ishlamaganligi ko'p ham haligi. Sozda masligi sababidan. Menga qarab aytavering, bo'ldi. Marhamat.
ko'chib uchar na ko'chmanga tune dil se diya judiya tu hi chaya koi apna paraya aur kuch na jaanu mas itna hi jaanu tujh mein rab dikhta hai yaara main kya karun tujh mein rab dikhta hai yaara main kya karun sajde sar jhukta hai yaara main kya karun tujh mein rab dikhta hai yaara main kya تم سی پیار کرتا هم دیگه نه این میسی اشکور من دیگه نه بو خم مخلص نام نسیز گایت لیابت بو سوز این اگر خواز حقیقی هند لبوجند بو نرسانی اشتب کعبته کعبته درد یشین یشین زور حقیقتا بر باش کجا هند یه از چی هر بیت نمانه مناسب بر بسر ما سوز ده رقص در نیم مناسب بر کوتاهی رقص مناسب بودم سوز انجا انجا توپ بده انجا Güldü. Ay, çünkü Babur babamız bir adam bu işler. Amcam bir tuttu var ya. Zaten akıntı raks geçerdim sonra. Dike de dike de dım. Ha? Dike de dike de dım. Dike de dike de dike de dım. Dın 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 dın. Yeri hatun uruş koyganda çürerken de buna raks. Yeri hatun uruş koyganda hatun yeri gel kadar köşesiz kayağıda. Nömege menge karamayı koyduz. Bana niç yıldan beri yalan kayağı yürüp bana. Bu ayağım demiş nesi yok, kindiğim ama açıldır. Bizim Uzbek halkın hem rakısının manası var. Mesela çoğun rum teke tum tam, reke teke tum tam, reke teke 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 tum, rum teke tum tam. Manası ki bir yandan kesengem, bir yandan kesengem, aylanıp kesengem, kıstırsayım bol dedi. Doğru. Aha. Tarih sir, telefonu kokuyor, bir zişe kattılar. Kokuyor, aşule tuttular aslında. Valla ki ya. Ben iki ters çıkıyor. Paskı bir ters üç kötü yetkiyorum. Tağdayken de tağda. Sen tepedeki, bu kolu ısınmadı mı? Yok. Ayağı ısınmadı mı? Yok. Başı yorulmadı mı? Yok. Ha bu yakışı oldu. Kayıt çıkmamasa, kayıtıp çıksa. Hali yerge yetim organım yok. Kecheki xotinimni bo'g'lamoqchi bo'ldimda, onasi dedim tushkurman dedim. Shunda dedim, bir go'zal ayolni oldiga sovchilikka boribman. Qo'llari oppoq ekan. Ush kuni endi ayolim osh qilib beraman deb qo'li qora bo'lib qolibdi, lekin uch oyda osh qilib. Qo'llari oppoq ekan, shu ayolni qo'lini so'rabman desam, ayolim menga bunday qarab, to'g'risini ayting dadas. Rozi bo'lpanmi yo'qmi dedi. O'zim men tushingizga ham aralashyapti. Hozircha ayollarimiz aralashmagan joyi yo'qdir o'sha yerda. Hamma narsaga aralashyapti. Misol uchun mana qaranglar. O'g'lingizga kelin
qidirsangiz, kelin olsangiz, ayollar to'g'rimi? Topadi. Qizingizga kuyov tanlasangiz ham ayollar tanlaydi. Hamma tanlovda ayollar bor. Uy qursangiz, rangini kim tanlaydi? Kim tanlaydi? Ayollar. Biz O'zbekistonda erkaklarga faqat bitta narsa qoldi tanlov. Ayting, Qurbon hayitda qo'y tanlayapsiz. Kino. Kino deganiga. Falsafiy kino de endi. Bu kinoni faqat ko'rib diqqat bilan ko'rsangiz, oxirida tushunasiz Anvar aka. Agar sal diqqatingiz ketib qolsa, bu kinoni tushuna olmaysiz. Shu kinoni kasali bor ekan. Shahariga bugun kelibdi kino, ertaga ketar ekan. Amallab hali kinoga tushsalar, endi hozir kanikul payt, 5-sinf sinfda o'qiydigan bola azgin tirichilik qilib, mayda formalarni o'zi olaman degan. Diqqat bilan ko'rib o'tiribdilar. Sekin kelib, amaki popkorn olasizmi? Yo'q, yo'q, bolam, bor, bor, bor. Amaki popkorn oling, pochin qilganim yo'q, iltimos, menga yordam berib oling. Olmayman dedim men senga. Coca-Cola olib kelib bering, u bir narsa ichishga olib kelib bering. Yo'q, deyapman men senga. Pissa misol olib kelib bering, amaki iltimos, suvda qilganim yo'q, yordam berib oling, oling mashina. Qanaqa gapga tushunmaydigan jib yomon bola ekansan deb turtib-turtib bir taraf haligini jahl bilan turtib yorsa, shunaqami debdi bola. Sekin oldiga kelib, amaki debdi, ha desa, mamma qiz oxirida o'ladi debdi. Kinoni oxirida aytib qo'ygan. Nuchu, nuchu, jimsizlar, reklama qilmayapsizlar. Nuchu? Ko'zingiz tegdi mana hozir. Yaxshi suhbatlashib o'tirdik, lekin hozir ozgina tanaffus qilib olamiz baribir, chunki Yoshlar telekanalida haqiqatda reklama. Ha, ana xudoga shukr. Qo'rqib ketdi odamlar. Barakallah, barakallah. Sayt Nozim Rahimov. Sayt Nozim Rahimovdan mana shunaqa skriptga to'g'ridi. Barakallo, barakallo topsin, zo'r barakallo. Lekin 3 minut aralab bitta nimani aralamadi ya. Bunaqa lekin qoil qoldim. Bunaqa kuydan kelgan ochig'ini aytaman. Valini she'ri ham ulanib ketsa juda ham joyiga tobiga tushgan. Hatto okam qildilar, rahmat sen eshiting. Bildingmi? Okam tugatganlarida Anvar akam katta rahmat deydilar. Sarvar katta deymizda. Uchindami o'tiribmanda. Ha. Ketishdan qo'rqamanda. O'sha o'sha. Ya sen aqling joyida. Ancha katta bo'lib qolding. Yashayla. Ertalab qayerga borishingni eshitdim, oshga borishingni. Qayerga borar ekanman? Katta qaniga borar ekan. Katta odam osh beryapti. Lekin bu har kuni ertalab oshlarga borsam kattalik qilmaydi. Valijon, bilamizki siz she'riyatga ham qo'l urasiz. Juda ham ko'p she'rlarni qo'shiqlarni sababchisi bo'lgansiz she'ringiz orqali. Hozir bugun ham kechqurun bir qo'shiq she'r yozish kerak edi. Shuni harakatda bo'lib turibmiz. Dilshod aka mana Dilshod aka deyman endi yoshlari mendan oyiga kattasi. Bizlar Valakam bilan Valakam bilan teng qurmiz. Bular ham meni aka deydi, men ham ularni aka. Aka deyman, bular ham aka deydilar. Mana hozir aka. Mana ham sizlarni hozir aka deb turibman. O'z eskidan o'zi odatimiz shunaqa. Shunaqa, shunaqa hurmati aka aka deb gapiriladi. O'tgan bab qotdi bu yo. Ha. To'g'ri savolsin. Qotdi ish qilgan ekanlar. Ha, agar ruxsat bersangiz, shunga aytaymi? Yo. Dilshod aka aytishlari kerak edi shu mikrofonga. Ovozlari qayerdan chiqyapti, tomoshabinlar hayron. Gapirayotgan siz mikrofonni bundoq bundoq qilib gapirdingiz-ku. Menda bundoq putlichka bor. Ha, bu qo'lini unutdim. Bunday bunday qilsam men olishim kerak sizdan tortibman. Siz Sarvar, sizlarning hurmatingizga cheksiz. Yoshlar oqshomi ko'rsatuvini VIP klientsizlar, sizlarga bunaqalar taqishadi. Hammalarga hamma qatori, el qatori. Baraka toping, baraka toping. Ularni el ichida yurgan yaxshi. Shukr, shukrullah bilan kelamiz. Omon bo'linglar. Sizlar gaplashuringlar. Boringlarga shukr. Nima, bular ko'p narsalar to'qiydi bular ham. Bir haliga shukrlar akamiz. Bir rivoyat ham aytgandilar-u. O'shalar otasini nima
تشب کیگان و شری خریالر یوگ تشب کیگان واقعیالر حق دا یه نه یکن دب جای بر نرسالر اوت کنیلی اشتیک اوش آنهاالر نه میهروان آنهاالر نه مغازند دوکان دکورش پایان حالاتلر حق دا جدا کوب نرسالرم تو خطرت دشود به یخش نرسال تاپاده بس خدا عزیز کر اتاانامزی کردیک تینچ زمان دیشه یاد مس من رحمتلی دادم اوزن داداس نکور مگنده خازم دوپ نکیپ نه اوزمم اکرنگه کرپ کایت کایت کیگیم کیپ کیتی یابدم دادم گوشاب قبما خلاص دادم داداس نکور مگن یقین دبر آدم بلن کورشتم شد که اش مال دولت نکورگنه کم بسیار من آدم لرن از دوکان لرن ایتام یه اولار مدیسلر بطور ریسپولیکامز بوی لب یهش تدبر کرلر دنیا نکورگن، لکن قرن آنهاشون یوز نکورم مگن کن. 75 شردم اتوبا گن آدم آتاسنیم یوز نه اصلال میده. حتی قرمداش اروگلرنه برکنو بر جایگه توپ لب اگر من آنام بلن آتامه صورتنه توپ برسیلر 50 میلیون دلار برم اندیگن. هیچ کسی استاپ آل مگن. سرعت نیم تاپال میگن چونکه اوپایت لرده رسم گذاشت شروع سوم بوم میگن که شو آدمه دردنه شیر کردم کوب تشویش که من کردم طاقت کوب تشویش که من کردم طاقت بو دنیا ده کردم کوب راحت بخت نی کردم کردم فراغت آنم یوزن کردم فقط آتام یوزن کردم فقط ساغنچم که تنگرم بر طاقت مال دولت نکردم بی خساب کرمخت من آی یلدز افتاب لیک من اچون این یروغ مختاب آنم یزن کرمدم فقط آتم یزن کرمدم فقط ساغنچم که تنگرم بر طاقت کچاق دا یاتا آلمدم چاغده یاتا آلمدم قولن اشلب چاپا آلمدم بر صورتن تاپا آلمدم ساغنچم که تنگرم بر طاقت آنم یزن کرمدم فقط آتم یزن کرمدم فقط من اقلنو تنگن کندن قدرمن کندزدن تندن کنگلی یرم آدم من شندن آنم یزن کرمدم فقط آتم یوزن کرمدم فقط ساغنچم که تنگرم بر طاقت اسلال میمن حتی آتم نه دنیا کردم کرمی آنم نه کدردم همین شندهی غم نه تریک بولسه خزمتن قلین آتا آنه قدرنه بلین تنگرم تنگرم سندن بر اوتنج سورای هیچ بولمسا چشمده کورای آتا آنم گللرگه اورای شندن کنگلم تاب ساید راحت آتا آنم یوزن کورسدگن فقط منین آنم ماما هوادر آتام ایسا آدم اتادر بو منطقتن کچماق خطادر روحلرنه سوابگه اورای آتا آنمنه جنت دکورای رحمت بارک الله کت رحمت اوه شکر دیک شکفسی لازده شاد بی والی جان زور بچی دو ترش کنه کن یورین بر آلم در کریم بیتر مجرد ایتسم شکر الله کلین سیزن زیگر کلین فرد نام کلین خوش بگن سالکم ایک ساعت ما بینده من دیرلی گپر مدم siz aziz mehmonlarga vaziyatdan kelgan holatda
سوز بیاردم تنجانی را سوا بسه ولی جان تشریفیز اوچون دشاد بی سیزگیم کت طرفت ولی جان سیزگیم شکر الله سروره که سیزگی الله ده کت دن کت رحمت یعنی برم اوچومت دایدین کت رحمت کت دن کت رحمت سعید نازم سیزگیم دوستم کت رحمت بزن همکارلارمز بار همکارلارمزدن اجایب سوغالارمز بار تنجانی را سوا بسن ولی جان قبل قوالسیز کرافیر سفدا بیلگیسی بزنی همکارمز و من شو اجایب شرلیگلرنی سیز عزیزلرگی تقدیم ایچیدی سرورکی مرحمت قلسیز سید نازم خوزان بیتتی شکر الله سیزگی بو کرافیر سفدا بیلگیسی گی کتت رحمت دیمیزی بزنی همکارمز شو شرلیگلرنی عزیز مهمالارمزگی تقدیم ایچیدی Bugungi tashrifinglar uchun ham kattadan katta rahmat aytaman. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Yo'q demasdan mana shu yoshlar oqshomi, yoshlar telekanaliga tashrif buyurdinglar. Boshimiz ko'kka yetdi. Biz salkam 3 oy, 3.5 oy tanaffus qildik va bugun mana siz aziz mehmonlarimiz orqali bugungi ko'rsatuvimizga 3-chi mavsumiga eshikni ochib siz aziz quloqni ochdi, quloqni ochdi. Rahmat. Alixon Dilshodbek tomoshabinlarga shu iliq so'zingizlarni, bayramona so'zingizlarni tilaklaringizni aytsangiz. Voy, men qanday ovozli. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Ayniqsa mana bayramga katta bayram tuhfasi bilan kelgan hamma-hammaga rahmat aytamiz. Chunki eng asosiysi mana shu mustaqillik bayramimizga ochiq ko'ngillik bilan yetib kelishni o'zi bir katta bir baxt. Va mana yaqindagina olimpiada chempionlari juda ham katta bir muvaffaqiyatlar bilan kelishdi. Ularga ham rahmat. Shularga bir aytiladigan niyatlarimni hamma xalqimizga aytmoqchiman. Har bir insonni farzandi vatanini sevsin, vatanini bayrog'ini yuqorilarga ko'tarsin. Har bir o'zbekistonlik qalbida g'urur, ko'zlaridan oqdi sevinch yoshlari yuksakka ko'tardilar vatan bayrog'in. Yangi O'zbekistonim jasur yoshlari. Vatan deya kim qadam tashlar, demak ezgu ishlarni boshlar. Qo'lni qo'lga bering ey aziz yoshlar, qalbdan deylik birga barimiz. Biz yangi O'zbekiston farzandlarimiz. Bobolari polvondir azal, momolari paridan go'zal. Shu yurt uchun bitaylik g'azal, qalbdan deylik birga barimiz. Biz yangi O'zbekiston farzandlarimiz. Ortga yo'l yo'q deya silagan boshim, nurli manzillarga chorlar quyoshim. Omon bo'lsin doim mening yurtboshim. Qalbdan deylik birga barimiz. Biz yangi O'zbekiston farzandlarimiz. Yangi O'zbekiston farzandlariga mustaqillik bayrami muborak bo'lsin. Rahmat. Shodbek, marhamat. Alijon akamni hamma gaplariga qo'shilaman. Hozir juda ham xursand bo'ldimki, shuncha millionlab tomoshabinlarning oldida boshimiz ko'kka yetdi deb gapirdingiz. Men juda ham xursand bo'ldim. So'mda yuruvdingiz, mana ko'kka yetyapsiz, oyoqqa turyapsiz. Baraka toping. Hech qachon qo'ldan boy bermanglar. Har doim mana shu yoshlar oqshomi reytingi baland bo'lsin. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, bu ko'rsatuvni yoshlar telekanalini nafaqat Instagram, nafaqat televideniye, Telegram botlarida kuzatib borsanglar bo'ladi. Like, podpiskalarni bosib, bemalol yoshlar telekanalini ko'kligi ko'tarsak arziydi. Katta rahmat, tilak istaginglar uchun sizlarga katta rahmat deb qo'yamiz. Bizga esa ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Kelasi jumada ham yoshlar telekanali orqali yoshlar oqshomi ko'rsatuv orqali diydorlashguncha sog' omon bo'ling deb qolamiz. Rahmat, bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.